Jigarlar, Cobalt bar legenda. Sabab bitta plyus funksiyasi bor. Tablo, печка, подсветка sini yarki pastga soladi. Dani yo'lga chiqadigan bo'lsangiz, pastlatib olasiz, ko'z soltmaydi. Mahallani ichida story qo'yaman, telefonni story olaman desangiz, boriga olasiz, чётко effekt beradi. Xo'p, qaranglar. Bu regulyator. Qo'ya mashinaga ham qo'ysa bo'ladi. Agar salon подсветка ni terdirgan bo'lsangiz, яркий qilib yig'iladigan bo'lsa, mana shu narsani qo'ydirib olsangiz, яркий pastga qilsa bo'ladi. Ishlash tartibi qanaqa bo'ladi? Mana ko'rsatib o'taman. Yo'q edi. Mana. Xira, xira. Endi qarab turinglar. Buni яркий lashtiraman. Ko'rasizlarmi? Mana shu holatda яркий past qilsa bo'ladi. Eng pastga qo'yib olasizlar. Bo'ldi. Dani yo'lga bosaverasizlar. Agar story qo'yaman, вид zo'r bersin desangiz, yuqoriga olasiz. Kamerangizni ham anjirga ayri qilib qo'yadi. Shu. Xullas, mana shu regulyatordan olib kelib qo'yganman, sotish kerak. Katta partiyada borda. Reklama.